Assalomu alaykum, qizlajonlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Sabiy Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlajonlar, bugun pokupka qildim. Xo'jayinim menga pul berdilar, borib o'zingni xursand qilib keldilar. Xursand bo'lib ketdim va 150 dollarni boshini yeb keldim. Xullas, men nimalar oldim? Mana bu ajoyib qora rangli palto oldim. Chunki menda seri rangligi bor, tuya rangligi bor, oq rang uje oldim va qora rangli mana shunaqa klassik xohlagan edim. Mana puxaviklarim bor, qora rangli va shubaga o'xshagan tojja naqam bor, lekin shunaqa klassikligim yo'q edi. Mana buni 40 dollarga oldim. 41 dollarga tarjima oldim. Bu skidkada o'zi aslida 70 dollar turgan edi. Tuya rangli paltoyimni 70 dollarga olgan edim. Buni esa 40 dollarga oldim. Azgina tuya rangligi ham kutib tursam bo'lar ekan deb o'yladim. Endi nima ham qilardim? Uzunligi mana shunday. Bu paltoning tagidan mana bu jemperni oldim. Bu jemperni qaranglar, nimalari bor. Mana bunday toshchali shunaqa yopishtirilgan, yopishtirilmagan, orqasida bunda anaqasi bor, mixchasi bor, mixlangan, shunaqa temirli jemchukka o'xshatdim bir ko'rganda, lekin jemchuk emas ekan, bular toshlik ekan. Xuddi tunni eslatadi, yulduzli tunni eslatarkan shunaqa yoqib qoldi shu anaqani ichidan kiyishga. Buni bilasizmi? Men ro'mol, anaqa shapochka oldim. Shu shapochka bilan kiyishni qaror qildim. Xo'sizlar ko'rasizlar, men bu yerda kattadir ko'rsataman yonimda. Sizlar uchun atigan shu narsalarni kiyib, sizlarga yoqadi degan umiddaman ko'rinishi. Va men o'sha seri rangli va kamel rangli kiyimlarimga moslatib 3 dollardan turar ekan, mana bunaqangi qo'lqopchalar oldim, yarmi ochiq. Nimaga yarmi ochiq? Chunki telefon ishlatishimga qulay bo'lishi uchun va rulni ushlaganda rul muzlab turadi har doim qishki paytda. O'sha paytda ishlatish uchun juda ham qulay narsa ekan. 6 dollardan 6 dollarga tushdi ikkalasi. Bitta seri paltoyimga, bitta bunaqa rangli paltoyimga kelgan. Mana bunaqa ishton oldim. Bu ishton bilan men moslatib bitta jemper olgan edim, lekin uni qaytarib berdim. Bu ishton nech puli? Bu ishton 13 dollar turar ekan. Domashniy ishton. Buni rosa yoqtirib anaqa qildim. Endi ustiga bu narsa patcheraz qilishim kerak. Hozircha turib turaversin, bu narsa o'ylab topamiz. Bu esa shunaqa teshik-teshikli to'qimali, shunaqa mana bu qo'li bunaqali juda ham chiroyli turadi kiyilganda. Buni где-то 20 dollarga oldim, chamasi 15 yil 20 dollarga oldim. Marshalldan oldim, juda ham menga yoqdi. Keyin buni oldim. Buni HM dan olgan edim. Hali videoga olmagan edim. Buni qo'li mana bunda yarmi manbotidan, ya'ni qo'ltiq tagidan emasdi, ancha qo'ltiqdan pastda turadi, yengil turadi. Menga shunaqa stildagi jemperlar, koftalar, ko'ylaklar yoqadi, bilasizlar. Va bunisi ham xuddi o'shanaqa qo'li katta, mana osilib turadigan shunaqa jemper. Xullas, qizlajonlar, videoyim yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va obязательно Sabi Muslimka official, pastan chiziqcha official deb yozilgan Instagramimga obuna bo'lib, like, kommentlar bilan yozib turing. Forget you, you're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember, you're all I know.
down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and